Yo YouTube, what's going on? Assalamu alaikum hammaga, Safar House kanaliga xush kelibsizlar. Bugun Raymond Murphy'ning Essential Grammar News kitobidan, ya'ni Qizil Murphy'ning 4-editionidan, Unit 71, Go to work, go home, go to the cinema. Kabi mavzusini tushuntirib beraman. Yaxshi, demak boshladik. Bu mavzu, demak, the aniq artikli bilan bog'liq bo'lgan mavzu hisoblanadi. Ya'ni bu mavzuda the'ni ishlatiladigan va ishlatilmaydigan holatlarni o'rganamiz. All right, let's look at this picture. In this picture, you can see she's at work. The picture is talking about this woman, and it says she's at work. U ishda demoqchi. And now, second picture. They are going to school. Ular maktabga borishyapti. They are going to school. Yani ular maktabga o'qishga borishyapti demoqchi. And in the last picture, you can see he's in bed. He's in bed. Demak, u uxlab yotibdi demoqchi. Ya'ni u ko'rib turibsizlar, kravatida uzun yotoqda yotib, yo uxlab yotibdi. Okay. Now, we say go to work, ya'ni ishga bormoq, be at work, ishda bo'lmoq, start work, ishni boshlamoq, finish work, ishni tugatmoq deb aytamiz. All right. Ko'rib turibsizlarki, ish bilan bog'liq bo'lgan holatlarda artikl ishlatilmaydi. Xo'p, mana ko'rib turibsizlarki, bu sectionda z yozilgan va uni ustidan chizib qo'ygan. Ya'ni z ishlatilmaydigan holatlarni o'rganyapmiz. All right, for example, by I'm going to work now, not to the work. So, hayır, demak, men ishga ketyapman hozir demoqchi. I finish work at 5 o'clock every day. Men har kuni soat 5 da ishimni tugataman deyapti. Next, about school. Endi maktab haqida. Go to school, be at school, start school, leave school deb yozilgan. Xo'p, go to school bu maktabga chiqmoq. Be at school demak maktabda bo'lmoq, masalan. So'rashyapti. Masalan, where is John? He's at school. U maktabda. Hop, start school. Demak, maktabga chiqishdan boshlamoq. Ili maktab, ya'ni darsning boshlanishi. Soat nechida maktabingiz boshlanadi demoqchi bo'lsangiz, start school deb ishlatsa bo'ladi. Va leave school. Leave school degani, demak, maktabni bitirmoq degani. Maktabni bitirmoq degani. Hop, yaxshi. Ko'rib turibmizki, demak, work bilan fe'l mana bir xil bo'lib turibdi. Go to work, go to school, demak ishga bormoq, maktabga bormoq. Be at work, ishda bo'lmoq. Be at school, maktabda bo'lmoq. Start work, start school, ishni boshlamoq va maktabni boshlamoq. Lekin finish work, ishni tugatmoq, masalan, kechqurun soat 5 da ishni tugataman deydi. Va leave school, bu demak maktabni bitirmoq degan ma'noda keladi. Okay. Now, let's look at the examples. What did you learn at school today? Bugun siz maktabda nimani o'rgandingiz? Deb so'rashyapti. At the school deb so'ra ishlatilmaydi, ya'ni the ishlatilmaydi. The xato hisoblanadi. Ishlatsanglar xato hisoblanadi. Some children don't like school. Ba'zi bolalar maktabni yoqtirishmaydi, ya'ni o'qishni yoqtirishmaydi degan ma'noda keladi. Maktabni o'zini binosi emasda, maktabdagi o'qishni yoqtirishmaydi degan ma'noda ishlatiladi. All right, next. Go to university. Go to college. Demak, universitetda o'qimoq, kollejda o'qimoq degan ma'noda bildiradi. Yoki bo'lmasam, universitetga bormoq, kollejga bormoq degan ma'noda keladi. Be at university. Be at college. Universitetda bo'lmoq, kollejda bo'lmoq deb tarjima qilamiz. Right. Xo'p, demak, go to university, go to college. Buni ikki xil tarjima qilib berdim, boya. Go to university, masalan, what do you do degan savol beriladi. Sizning kasbingiz nima degani? I go to university desangiz, men universitetda o'qiyman. I go to school desangiz, men maktabda o'qiyman degan narsani yoki degan javobni siz nazarda tutgan bo'lasiz. Men universitetga boraman degani emas bu faqat. Men universitetga boraman. Qachon? Masalan, soat nechida universitetga borasiz? Uydan nechida chiqib ketasiz universitetga yetib olish uchun?
degan ma'noda ham ishlatiladi. Demak, buning ikki xil ma'nosi bor ekan. Ya'ni nimalarni? Go to school, go to college, go to university ni maktabda o'qimoq, kollejda o'qimoq, universitetda o'qimoq degan ma'nolari ham bor ekan. Lekin be at university degani, masalan, u universitetda, masalan, yana o'sha gap savol berilyapti. Where is John? John qayerda? He is at university. Demak, u hozir universitetda. Demak, uni darsi bor, universitetga ketgan, tahsil olish uchun. Yaxshi, tushuntira oldim degan umiddaman. Now let's look at examples. Helen wants to go to university when she leaves school. Mana Helen qachonki maktabni bitirganida, oxirdan tarjima qilamiz. Maktabni bitirganida u universitetga o'qib, universitetda o'qimoqchi. Yaxshi. What did you do at what did you study at college? Kollejda sen nimani o'rganding? Nimadan tahsil olding deb so'rayapti. Bu savolga hayron qolmanglar. Odatda masalan, aytaylik Amerikani misol qilib oladigan bo'lsak, Amerikada maxsus fanlar o'qitiladi. Masalan, 2 ta, 3 ta yoki qanaqadir bitta maxsus fan tanlanadi, faqat o'sha fan chuqurlashtirib o'rgatiladi. Shuning uchun bu yerda kollejda nimadan tahsil olding degan savol berilyapti. Umumlashtirilgan umumiy fanlar o'qitilmaydi. Shuning uchun bunaqa savolga aniq bitta javob beriladi. Masalan, art. What did you study at college desa, aytaylik art deb javob berishi mumkin. Yaxshi, yoki literature, yoki physics, biology, va hokazo. Yaxshi, now, go to hospital, be in hospital. Endi, go to hospital degani, demak, bolnitsaga bormoq, va be in hospital, bu bolnitsada bo'lmoq degan ma'noda ishlatiladi. Jack had an accident. Jack, demak, noxush hodisa, ya'ni avariyaga uchradi. He had to go to hospital, demak, davolanish uchun yoki bo'lmasam ko'rinish uchun, doktorga ko'rinish uchun bolnitsaga borishga majbur bo'ldi, deyapti. Okay, next. Go to prison, be in prison. Endi go to prison. Demak, buni tarjimasi sal g'alatiroq bo'ladi. Demak, aytaylik u, demak, prisonga, ya'ni qamoqxonaga bordi degan ma'noda keladi. Ya'ni nima uchun? Vaqtini o'tash uchun, ya'ni o'sha srok berilgan, va o'shani o'tash uchun. Be in prison, demak, qamoqxonada bo'lish, ya'ni qamalgan bo'lmoq degan ma'noda keladi. Right, okay. Now example. Why is he in prison? U nimaga qamoqxonada? Ya'ni nima uchun qamalgan u? What did he do? U nima qildi? Nima ayb ish qilgan? Nima, demak, qanaqangi qonunni buzgan degan ma'noda savol berilyapti. Yaxshi, endi go to church, be in church, at church, okay, be at church. Yaxshi. Go to church demak bu cherkovga bormoq. Odatda, demak, xristianlar yoki katoliklarmi, endi katoliklar deylik, yakshanba kunlari churchga borishadi, ya'ni cherkovga borishadi sig'inish uchun. Yaxshi, shuning uchun go to church deyiladi. Masalan, Helena goes to church every Sunday, masalan, on Sundays, misol yozilgan ekan pastda. Yoki endi o'sha yerda bo'lsa, yetib olgan bo'lsa, where is Helena degan savolga she is in church yoki she is at church deb javob beriladi. Yaxshi. Mana misoli David usually goes to church on Sundays. Mana David odatda yakshanba kunlari cherkovga boradi degan misol yozilgan. All right. Va nihoyat bed bilan yo'q, ya'ni ikkita homon bor ekan. Xo'p, bed bilan bog'liq bo'lgan misol. Go to bed, be in bed. Endi go to bed uxlagani yotmoq degani, ya'ni kravatingizga yotdingiz yoki joyingiz uxlaydigan joyingizga yotdingiz, nega? Uxlash uchun degan ma'noda. Go to bed degani uxlagani yotmoq, lojitsa sifat deydi ruschada. Be in bed degani uxlayapti degan ma'noda beradi. Masalan, where is David desangiz, he is in bed desangiz, u kravatda degan ma'noda kelmaydi, u uxlayapti. Hozirgi davomiy zamon ko'rinishi tarjima qilinadi. Okay. Endi misolga qaraylik. I am tired. I am going to bed. To the bed, ya'ni z ishlatilmaydi. Bu z ishlatilmasligi aniq, chunki bu bo'lim shunaqa, B A sectionda shunaqa. Yaxshi. Men charchaganman, men uxlagani yotyapman yoki yotmoqchiman degan ma'noda kelyapti. I am tired. I am going to bed. All right. Where is Alice? Alice qani? She is in bed. U uxlayapti degan ma'noda kelgan. Yaxshi. Bu ham tushunarli degan umiddaman. Now go home, be at home. Xo'p, et cetera deb qo'ygan ekan. To'g'ri degan, to'g'ri qilgan. Chunki buni yana davomi bor. Go home, be at home, stay at home, arrive home bor.
ko'rinishda bo'ladi. Yaxshi, go home degani uyga bormoq, uyga ketmoq degani. I'm going home, demak men uyga ketyapman. Home bu abstrakt ot hisoblanadi. I'm going home deganda uyga ketyapman. Uyingizga ketyapsiz, yashash joyingizga ketyapsiz. Yashash joyingiz kvartira bo'lishi mumkin. Yashash joyingiz mehmonxona bo'lishi mumkin. Yashash joyingiz hovli bo'lishi mumkin. Dacha bo'lishi mumkin, dala hovli bo'lishi mumkin, villa bo'lishi mumkin, noma'lum. Shuning uchun home bu abstrakt ot hisoblanadi. Shuning uchun demak, go home man uyga ketyapman. I'm going home masalan, uyga ketyapman degani. Be at home man uydaman degani. Endi uyda bo'lsangiz, uyingiz yana o'sha gap, nima? Kvartiramu, hovlimu, villamu, nimaligini bilmaymiz, lekin aytyapsiz. Fakt shu, siz uydasiz. Okay, now. I'm tired, I'm going home deyapti. Men charchadim, men uyga boraman deyapti. Endi not to home degan birinchidan homdan oldin to ishlatilmaydi. Bu birinchi sharti va ikkinchi sharti z ishlatilmaydi. O'zi aslida z'ni ham ko'rsatish kerak edi. Mavzu z anaqasi anaqa artikli bo'lganligi uchun mayli chiqsi yo'q tushuntirib o'tdim. Are you going out tonight? Bugun kechqurun ko'chaga chiqasizmi? Or are you staying at home ekan? Yaxshi. Yoki siz uyda qolasizmi degan ma'noda kelyapti. Stay at home. Bu yerda demak be at home tushuntirilgan edi, ya'ni misol qilib yozib qo'yilgan tushuntirish uchun, lekin pastda bo'lsa misol tariqasida staying at home, stay misol qilib ko'rsatilgan. Uyda qolmoq degan ma'noda ishlatiladi. Yaxshi, zeni ishlatilmaydigan holatlari tushunarli degan umiddaman. Endi zeni ishlatiladigan holatlari bor. Hop. Okay, we say go to the cinema, go to the theater, go to the bank, go to the post office, go to the station, go to the airport, go to the city center. Yaxshi, endi kinoteatrga bormoq, teatrga bormoq, bankka bormoq, pochta ofisiga bormoq, pochtaga bormoq, demak vokzalga bormoq yoki stansiya, avtostansiya har xil bo'lishi mumkin. Poyezd stansiyasi bo'lishi mumkin, avtostansiya bo'lishi mumkin. Bus station bo'lishi mumkin, no, the station. Fakt shu, the station asosan vokzal, ya'ni temir yo'l vokzali nazarda tutiladi. Right. The airport demak, aeroportga bormoq va city center, to the city center, shahar markaziga bormoq. E'tibor berib qaraydigan bo'lsanglar, hamma so'zdan oldidan, hamma otlar oldidan the ishlatilgan. Sababi nima? Bu bitta shaharda o'sha bitta aniq kinoteatr yoki teatr yoki bank yoki pochta yoki vokzal nazarda tutilayotgan bo'ladi. Yana qaytaraman, aniq shaharda. Aniq deganimning sababi z-ni o'zi, demak, definite article, ya'ni aniq artikel hisoblanadi. Tushuntira oldim degan umiddaman. Masalan, I never go to the theater, but I go to the cinema a lot. Man hech qachon, demak, teatrga bormayman, lekin kinoteatrga tez-tez borib turaman, deyapti. Yoki ko'p qatnayman, ko'p boraman, deyapti. Are you going to the bank? Siz demak bankka boryapsizmi? No, to the post office. Yo'q, pochtaga boryapman, deb aytyapti. The number 5 bus goes to the airport. 5-chi raqamli avtobus demak aeroportga boradi. The number 8 goes to the city center. 8-chi raqamli avtobus demak shahar markaziga boradi, deb aytyapti. Go to the doctor, go to the dentist degani bor ekan endi. Doktorga borish, o'zingiz doktoringizga, shifokoringizga borasiz. The dentist. Demak, tish doktoriga. Endi odatda bizda ham, ya'ni O'zbekistonda ham shunaqa deb o'ylayman. Aniq bitta o'zini doktoriga odamlar chiqadi. Odamlar borishadi. Va o'zini stomatologiga boradi. Chunki sizni ahvolingizni doktor, o'zingiz doktoringiz yoki bitta doktor yaxshi biladi-da. Bitta shifokorga borib qatnab yuraverasiz-da, o'zgarishni ular aytib borishadi, boraverishadi. Mantiqan shunaqa. Masalan, har xil shifokorga qatnasangiz, har xil shifokor bilmay qolishi mumkin, tashxisni ham noto'g'ri qo'yishi mumkin, yoki tashxisda adashishi mumkin, yoki boshqatdan tashxis qo'yishiga mumkin, to'g'ri kelishi mumkin va hokazo. Umumiy medical history deydi-ku, medical historiesni bitta doktoringiz yaxshi biladi-da, odatda shuning uchun bitta doktorga borishadi yoki qatnashadi. Xullas shunaqa. Right, you're not well. Demak, ahvolingiz yaxshi emas, ya'ni betobsiz, deyapti. Why don't you go to the doctor? Nega doktorga chiqmaysan? Ya'ni nega shifokorga chiqmaysan, deyapti. I have
I have to go to the dentist tomorrow. Demek ertaga men tish doktoriga chiqishim kerak deb aytibdi. Yaxshi. Demek zene ishlatilishi va ishlatilmasligi, ishlatiladigan va ishlatilmaydigan holatlari tushunarli degan umiddaman. Now, where are these people? Bu odamlar qayerda? Rasmlarga qarang, complete the sentences va gaplarni tugating. Sometimes you need the bazan zene ishlatish kerak. Birinchisi bajarilgan, he's in bed degan, demak, ko'rib turibsizki, uxlayapti. Next exercise, complete the sentences, choose from the list, use the if necessary. Gaplarni tugatib qo'ying, boxning ichidagi so'zlardan foydalaning va agar kerak bo'lsa, zeni ham qo'ying so'zlarni oldidan, deyapti. Buning uchun explanationdan, demak, boyiga tushuntirgan narsalarimdan, ma'lumotlardan foydalanasiz. Exercise 3. Complete the sentences. Gaplarni tugatib qo'ying. Sometimes you need the. Ba'zida sizga the kerak bo'ladi, deb aytibdi. Are these sentences okay? Correct the sentences where necessary. Bu berilgan gaplar to'g'rimi? Agar noto'g'ri bo'lsa, to'g'rilab yozing, deyapti. Masalan, we went to cinema last night. Xato ekan. To the cinema to'g'ri bo'ladi va to'g'rilab yozib qo'ygan. Keyingi gapda I finish work at 5 o'clock every day. Har kuni soat 5 da ishimni tugataman, deyapti. Bu to'g'ri hisoblanadi, ya'ni work done oldin hech qanaqangi artikl ishlatilmaydi. Shuning uchun, demak, okay, to'g'ri hisoblanadi. All right. Today's topic, I hope it's understandable. It was the usage of the and when to use the and when not to use the. Yaxshi. Demak, videoni yaxshilab o'rganib chiqinglar, ovoz chiqarib o'qinglar gaplarni. Albatta yodlab olish kerak bu frazalarni. Bular demak, fraza deb murojaat qiladigan bo'lsak, frazalarni yaxshilab yodlab olinglar, ya'ni go to work, be at work, start work, finish work va hokazo va ishlatilmaydigan holatlarini, bilmaydigan so'zlarni, yangi so'zlarni albatta lug'at daftariga yozib olamiz. Kamida 5 ta, uzoqi bilan 10 ta so'zni har doim aytganman, yozib olinglar deb. Keyin mashqlarni bajaramiz va kitobni oxirida answer keys bor, answer keys'dan tekshirib olamiz. Yaxshi. Kitobni agar kanalda yangi bo'lsangiz, a'zo bo'lishni unutmanglar, a'zo bo'linglar va ring bell bor, bosib qo'ysangiz, notification kelganda, ya'ni video qo'ygan paytimda sizlarga notification boradi, ya'ni eslatma boradi va yangi videolarni ko'rib, ingliz tilini o'rganib boraverasizlar. Yaxshi. Agar demak, kanalda yangi bo'lsangiz, Telegram kanalimizda kitobni elektron ko'rinishi bor. Videoni descriptionida link qoldiraman. O'sha orqali, demak, Telegramga o'tib, Telegram kanalimizga o'tib, kitobni demak, yuklab olishingiz mumkin. Kitobni nomi Essential Grammar in Use Raymond Murphy tomonidan yozilgan. Va kitob demak, 4-chi nashriyot hisoblanadi. 1-chi, 2-chi, 3-chisi emas. All right. That's all for today. Take care guys. Bye bye. See you.